Nimaga bolalar, sizlar bilan har doimgi Ziko bildirib, bugun balansdan 20 mingdan oshiqroq to'ldirib olganmiz. Bugun faqat anaqa case 2 ochamiz. Hop, sizlar balans to'ldirayotganda, misol uchun mana Humo Card, Payme, Steam, короче, qaysi birisini to'ldirsanglar ham hop, bolalar, короче, man обновление kelibdi yangi. Man bu Ziko'ni o'chirolmayapman nimagadir. Nimadir qilish, вообще tushunmayapman. Hop, короче, mana 200 ming tashlasanglar, sizlarga 914 yuz beradi. Qisqacha. Mana shu bilsanglar kommentariya yozib yuboringlar, mana shuni o'zgartirishni bilsanglar. Kommentariya yozib yuboringlar shuni, короче. Ana kuni Ziko promokodidan foydalanib 13 mingga 1200 yuz chiqarib ketdim. Вообще omadli-da. Ikkita obunachilarim ham aytadi Telegramda. Hop, bolalar, mana ko'ryapsizlar, har kuni har xil promokod tashlayman Telegram kanalimga. Telegram kanaliga o't qo'ysanglar, o't qo'yishinglarni maslahat beraman. Hop, bu yerda kuniga bir 3ta 4ta promokod tashlayman, 99lik asosan. Pas bilan faqat 99lik tashlayman, mana ko'rsanglar bo'ladi. Telegram kanal qayerdan olamiz desanglar, YouTube kanal profilida bor. Agar uni topa olmasanglar, mana Ziko PM1 deb yozsanglar o'zi chiqadi Telegramda. Hop, open case boshlaymiz. Balansimizda 3300 bor. Hop, boshida undan qimmat caselarni ochmaymiz. Mana shu 113 ming. Qimmat endi uncha emas, nima balansim. Ketdi kichik hafta. Sizlarga maslahatim, umuman o'rtancha hafta ochmanglar, вообще мусор. Yoki kichik hafta yoki kattada ochish kerak. Necha marta sinab ko'rdim uni. Hop. Digo. Bir 22 ming. Buni ko'rasizlarmi? Yuqori xavf yoki kichkina xavfda ochiladi. Kichkina xavf ham zo'r beradi. Hop. Hozir ko'rasizlar. Ketdi. Propustить bilan. Mana ko'rdinglarmi? Kichkina xavf zo'r beradi. Hop, endi bundan chiqamiz. Tak, pastroqdan qimmatroq keyslarni ochib ko'ramiz. 3 minglik keys bor edi-yu. Kommentariyada qanaqa keys ochishimni yozib qoldiringlar, hammasini ochaman bolalar. Tak, mana 3 mingtalik coin. 484 ming degan naqdda pulda. Nol berdi. Вообще мусор bu. Ey, yo'q, hazillashdim. Yaxshi ekan. Nechi foiz mana shu tushishi? 2 foiz ekan. 3 foiz ekan u. 600 minglik. 670 minglik. Tak. Ayo. A, bu yaxshi. Ozgina minus 484 ming. Ey bolalar, obuna bosib qo'ydi, 2 ga ozgina qoldi. 100 nechtadan ham qoldi? 180 ta ham. Hop, давай, давай, to'xta. To'lkaydir. Qora xavfga. Qora xavfni ochdim. Ham bitta o'rtancha xavfga qo'yib ko'ramiz. Balkim berib qolar. Давай. To'xta, to'xta. Voy, ko'rdinglarmi? Bu o'rtancha xavf вообще мусор. Azart berilib ketamiz. O't. Yaxshi. Pul chiqaylik. 5 mingga kirib ketdik. Hop, 15 ming bo'lsa, risk qilamiz. Kattaroq ochamiz. Bitta. Mana shuni ochib ko'ramiz. Sapfir, sapfir. Давай ishla. Sapfir. Давай. Стоп. Hop. Mana shunaqa qilaylik, qiziq demak. Star Trek bo'lsin. 1 400. Qancha yoshlik? 1 700 kusur. 100 ming minusdamiz. Hop. Bu вообще minus bo'lsa kerak. Bilmadim. 737 ming. Ikkinchi. Hop, 6600 bo'lsa, PUBG'danmi, Standoff'dan ochib ko'ramiz. PUBG'ga o'tib ochib ko'raylikchi. Давай, mana shu Lamborghini'dan ketdi. 3100. Voy, o't. O'tmaysanmi? Bashняda o'ynab ko'ramiz. 197.29. Hop, 200dan qilsa ham. Давай, oshaver. Osha. Ey. Jinnim. 1199, 1190. Давай, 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 давай. O'xsha, o'xsha. Hop, bolalar, mana shu videoni to'xtatamiz. Shu 8 minutlik bo'lib qolibdi mana shu почти. Like, obuna bosib qo'yinglar. Balans to'ldirayotganda Ziko promokodini, короче, Ziko promokodini ishlatinglar.